Assalomu alaykum aziz do'stlar, UzOption kanalining obunachilari. Sizlar bilan yana AirDrop paketlarini ko'rib chiqishda davom etamiz do'stlar. Do'stlar, hozirgi yangi chiqarayotgan AirDropimiz bu AirDropni 3 daqiqa beriladi, ya'ni barcha shartlarni bajarishga. Shuning uchun o'ylanmasdan tezda kirganimizdan keyin tezda bajarishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Yarim yo'lda tashlab ketish yo'q. Ushbu AirDropdan do'stlar yaxshigina summa chiqarib olishingiz mumkin. Do'stlar, ushbu AirDropni barcha shartlarini bajarganingiz evaziga sizga 12 dollar miqdorida pul beradi va har bir chaqirgan do'stingiz, tanishingiz uchun 3 dollardan miqdorida qo'shimcha mablag' ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Post finansi, mana shunaqa razdacha hozirgi AirDrop. Do'stlar, demak 3 daqiqamiz bor. Kirib, mana shu videoni ostida silkadan kirib, botga start bosganingizdan keyin 3 daqiqa bo'ladi. Ana shuning ichida ishlab chiqishingiz kerak. Buning ichida Telegram kanaliga a'zo bo'lamiz, Telegram guruhiga a'zo bo'lamiz, Kakabuchni va Twitterga obuna bo'lamiz, follow qilamiz, retweet qilamiz va Facebook ham bor orada. Va eng qizig'i do'stlar, bizdan kashilogimiz manzilini so'raganda Trust Wallet kashilogidagi Binance'ni Smart Chain degan bir anaqasi bor, nima deydi? Kashilog bor, manzili bor. Ana shuni olamiz, Smart Chain'nikini olib turib, ana shuni joylashtiramiz do'stlar so'raganda. Va shu bilan yakun yasaymiz AirDrop'ga. AirDrop'ni yakunlaganimizdan so'ng 15 kundan keyin razdacha tugagandan keyin 15 kundan keyin do'stlar ana shu Trust Wallet'dagi Smart Chain hisobimizga tashlab berish kerak. Qancha mablag' yig'sa ekan do'stlar. Shuning uchun imkoniyatdan foydalanib qolishga do'stlar sizlarni taklif qilaman. Hozir mana men botga start bosaman va kiraman do'stlar va ko'rsataman qanaqa bajarishni. Siz avval videoni ko'rib oling va shunday qilib 3 daqiqa ichida tez-tezda bajarishingiz kerak. Hamma narsani tayyor qilib qo'ying o'zingizga. Ya'ni o'sha Trust Wallet'dagi Smart Chain kashilog manzilingizni ham tayyor qilib qo'ying. Barchasini tayyor qilib qo'ying xullas. Do'stlar, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Mana shu videoning tagiga izoh yozishinglar va bitta like bilan qo'llab-quvvatlab qo'ysanglar juda xursand bo'lardim do'stlar. Demak, boshladik do'stlar. Mana do'stlar, Post Finance AirDrop, ya'ni ushbu AirDropga hozir mana startni bosaman va ko'rasiz, birma-ketin qanday amallarni bajarishimizni ko'rasiz do'stlar. Demak, boshladik. Startni bosamiz. Mana bu yerda Join AirDropni bosamiz do'stlar. Va ko'rib turibsiz, mana berdi, mana birinchidan boshlaymiz. Telegram gruppasiga a'zo bo'lamiz. Qaytamiz, kanalga a'zo bo'lamiz. Satsa bo'ldik. Endi do'stlar, mana follow qilamiz va retweet qilamiz, pinned postni mana ko'rib turibsiz. O'tamiz hozir. Buni hozir hech qanday montaj qilmasdan ko'rsatyapman do'stlar. Mana ko'rdingiz, Twitterda sahifasiga kirdik. Follow qilamiz bu yerga. Followni bosdik va mana bu zakreplyonniy post bo'ladi, tweet bo'ladi. Mana shu pinned tweetni like bosamiz va retweet qilamiz, qarang. Mana retweet. Retweet bo'ldi. Biz o'zimizni profil sahifamizga o'tib olamiz va ko'ramiz. Demak, retweet bo'ldi do'stlar. Endi qaytamiz botga. Facebookga ham shunday qilamiz. Facebookga o'tamiz. Va Facebookdagi profilimiz orqali ularni sahifasiga a'zo bo'lamiz. Kirasiz va nravitsani bosasiz do'stlar, mana уже подписаться bo'lgan hisoblanadi shunda. Bo'ldi. Endi do'stlar, прикреплённый публикация, mana shuni biz поделиться qilishimiz kerak. Mana bu yerda mana поделиться'ni bosamiz. Mana поделиться сейчас'ni bosamiz. Bo'ldi. Опубликовано ваша хроники dedi. Все, o'zimizni sahifamizga o'tamiz va страницаni bitta obnovit qilib ko'ramiz, sahifamizda paydo bo'ldimi, yo'qmi. Ha do'stlar, mana bizi sahifamizda ushbu dropni publikatsiyasi paydo bo'ldi. Demak, hammasini bajardik. Endi botga qaytamiz yana va staking platformaga bir marta kiramiz. Chunki buni ham pastiti degan. Ya'ni tashrif buyurishimiz kerak.
registratsiya haqida gap ketmagan. Bir qaraymiz hozir qanaqa narsalar bor ekan. Demak, registratsiya yo'q bu yerda do'stlar. Mana ko'rib turibsiz. Sahifani ko'rib olamiz. Botga qaytamiz. Va bo'ldi, endi submit deyapti. Mana shuni bosamiz. Bunga a'zo bo'ldik. Done'ni bosamiz. Xo'p. Profilimizni so'rayapti. Demak, mana shunday qilib jo'natamiz, chunki xuddi shu tarzda so'rayapti. Jo'natdik. Endi Facebook'ni so'rayapti. Facebook'ni ham copyright qilamiz va jo'natamiz. Bunga ham tashrif buyurdik. Done'ni bosamiz. Endi aytayapti, mana ko'rib turibsiz, xuddi shunaqa bo'ladi smart chain. Xuddi shuni mana bu yerga qo'yamiz. Mana do'stlar, o'sha bo'ldi. Endi mana bu yerdagi bu narsaga ham podpisatsiya qilib qo'yamiz ekan, chunki taklif qildi. Donni bosamiz. Twitterga ham retweet va pinned post qilamiz ekan. Bunga ham o'tamiz. Demak, bu ularni qanaqadir homiylari bo'lsa kerak. Bularga ham follow qilamiz. Mana bo'ldi. Endi zakreplyonniy postni, tweetni bu yerda ham like bosib like bosamiz va retweet qilamiz buni. Bo'ldi. Yes ni bosamiz. Bo'ldi do'stlar, mana hamma narsani bajarib bo'ldik do'stlar, mana ko'rib turibsiz. Muhim shartlar, ya'ni Telegram kanallardan va umuman hech qaysi bir, mana shu yerda hozir barcha amallarni bajardik, Telegram guruhlarga, kanallarga, homiylarni kanallari guruhlariga va Facebook, Twitter, hamma a'zo bo'ldik, hamma sotsialni setlarga. Xuddi shu sotsialni setlardan xullas chiqib ketmasligimiz kerak. Chiqib ketmang do'stlar. Va endi mana bu silka orqali do'stlar tanishlarimiz taklif qilamiz va qo'shimcha daromad olamiz. Ya'ni 3 dollardan miqdorida pul olamiz va 12 dollar miqdorida hozir bajarganimiz evaziga 12 dollar bizga tashab beradi. Ya'ni TrustWallet'dagi kashilogimizga do'stlar. Endi do'stlar, shuning bilan sizlar bilan xayrlashib qolaman. Keyingi airdroplarda yana ko'rishguncha salomat bo'linglar. Imkoniyatdan foydalaninglar do'stlar. Sog' va salomat bo'linglar.